assalomu alaykum aziz muxlis gulnora karimovaga tegishli bo'lgan sichcjak oromgohi sotilmaydigan bo'ldi sicjak va chotkol dam olish maskanlari obyektlar ro'yxatidan chiqarildi bu haqida prezident shavkat mirziyoyevning o'n to'rtinchi iyundagi bolalarning dam olishlarini tizimli tashkil etish va sog'lomlashtirish ishlarini yanada də takomillashtirishga doir qarori bilan rejalashtirilgan obyektlar ro'yxatiga kiritilgan o'zgartirishlarga keltirilgan o'zgartirishlarga ko'ra sichchak va chotqol dam olish maskanlari ikki gijja qurtlardan bir oy davomida bezarar quturmoqchi bo'lganlarga mana bunaqangi bindek tabletka sirop тикveны kapsulalar bir oy davomida ichasizlar gijjani bir yuz yigirma xildan oshiq turini xaltachasigacha qo'shib tushirib tashlaydi garantiyasi bor <laughs> sankt peterburgda sedна площадь sadoвоy o'ttiz ikki nalicиiyada bor доставкаmiz mutloq bepul bizning ofis magazinlarimizga metro avtozavodskiy uchinchi выхoddan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi обувной centerga kirishingiz mumkin обуной senter ichiga kirishinglar bilan o'ng tarafda abu sahida yozib qo'yilgan shuni ichiga kirasizlar ikki ming yigirma birinchi yildan buyon harakat qilinayotgan obyektlar ro'yxatidan chiqarildi ma'lumot uchun sichhak dam olish oromgohi o'zbekiston respublikasining birinchi prezidenti islom karimovning to'ng'ich qizi gulnora karimovaga tegishli bo'lgan oromgohda mehmonxona bir nechta hovuz amfiteatr kottej va boshqa inshootlar mavjud ushbu oromgohga ikki ming o'n yettinchi yil o'ninchi fevraldan jinoyat ishlari bo'yicha toshkent viloyati sudi tomonidan sanksiya qo'yilgan keyinroq oromgoh o'zbekiston federatsiyasiga mashg'ulot bazasi sifatida foydalanish uchun berishni rejalashtirgan edi bu bo'yicha vazirlar mahkamasining tegishli qarori loyihasi ishlab chiqilgan